Yine parametreli tengsizliklerge dair misallar görüyoruz. Birinci misal. A'nın kendi kıymetleri de kuyudaki tengsizlikler sisteması geçimge ege emas. Masalani içeceğimiz. Bu yerde iki halini görüyoruz. A 0'ga teng bo'lgan hol ve 0'ga teng bo'lmagan hol. Birinci hol. A 0'ga teng bo'lsin. O halde birinci tengsizlik. Chap tomonda 0 hosil bo'ladi. Katta yoki teng 0 qo'shuv 1 1ga teng bo'ladi. Bu tengsizlik bajarilmaydi. Noto'g'ri. Demak, tengsizlikni ikkinchi tengsizlikni yozmasak ham bo'laveradi. Birinchisi bajarilmadi, demak a barobar 0 da sistema yechimga ega emas. Demak, biz yechimga ega bo'lmaydigan a'larni topishimiz kerak edi. Demak, a barobar 0 da yechimga ega bo'lmaydi. Uni olamiz. İkinci hol. Endi a 0 ga teng bo'lmasin. O halde qachon bu sistema yechimga ega bo'lmaydi? Yechimga ega bo'lmaydi agar a plus 1 3 minus a'dan katta bo'lsa. Ya'ni a plus 1 katta 3 minus a'dan. Bu tengsizlikdan a'ni topamiz. A'ni chap tomonga o'tkizsak 2a bo'ladi. 3 minus 1 2 a katta 1 dan. 2 ga bo'lib olsak tengsizlikni quyidagini hosil qilamiz. Demak a 1 dan plus cheksizlikgacha. Mana bu oraliqqa tegishli ekan. Birinchi holda a teng 0. Demak uni hisobga oladigan bo'lsak quyidagi javobni hosil qilamiz. Agar a 0 ga teng bo'lsa yoki mana bu oraliqqa tegishli bo'lsa, u holda mana bu chiziqli tengsizliklar sistemasi yechimga ega bo'lmaydi. Mana javob mana shu. Endi ikkinchi misolga o'tamiz. K'ning qanday qiymatlarida mana bu tengsizlik yechimga ega bo'lmaydi. Bu savolga javob beramiz. Hop, bu yerda kvadrat tengsizlik deyilmayapti, tengsizlik deyilyapti. Shu sababli ikkita holni ko'ramiz. Mana bu yerda x kvadrat qatnashgani hali bu kvadrat tengsizlik degani emas. Bu k plus 1 ga bog'liq. Agar 0 bo'lsa, u holda kvadrat tengsizlik bo'lmaydi. Birinchi hol, k plus 1 teng 0 bo'lsin. 0 bo'lsa, u holda bu yerda 0 k plus 1 0 ga teng. Bu ham 0 bo'ladi bu hol. K plus 1 0 ga teng bo'lsa, k teng minus 1 bo'ladi. K ning o'rniga minus 1 qo'ysak, minus 1 minus 1 minus 2 bo'ladi. Natijada biz minus 2 katta 0 dan tengsizlikka kelamiz. Bu noto'g'ri tengsizlik. Noto'g'ri tengsizlik. Demak, k teng minus 1 da tengsizlik yechimga ega emas. Demak, k teng minus 1 ni olamiz. Hop, endi keyingi hol, ikkinchi hol. K plus 1 0 ga teng bo'lmasin. Ya'ni k minus 1 ga teng bo'lmasin. Mana bu koeffitsient 0 ga teng emas. Ana endi uni kvadrat tengsizlik desek bo'ladi. Endi kvadrat tengsizlik hosil bo'ldi. Hop, qachon bu kvadrat tengsizlik yechimga ega emas? Buning uchun mana bunday funksiyani qaraymiz. Y teng mana bu kvadrat 3 hodni qaraymiz. Kvadrat funksiyani qaraymiz. Qachon kvadrat funksiya doim 0 dan katta bo'ladi? Doim 0 dan katta bo'ladi. Hop, tengsizlikni biz 3 ta qismga ajratishimiz mumkin. Mana bu y katta 0, y teng 0 va y kichik 0. Y katta 0 x o'qidan yuqori qismi, y teng 0 x o'qi, y kichik 0 x o'qidan pastki qismi. Bu tengsizlik doim bajariladi agar grafik funksiyaning grafigi mana bu yarim tengsizlikda yotsa, ya'ni yuqori yarim tengsizlikda yotsa. Hop, tengsizlik yechimga ega bo'lmaydi. Qachon yechimga ega bo'lmaydi? Demak, mana bu sohada birorta ham grafikni birorta ham nuqtasi bo'lmasligi kerak. Demak, katta 0 dan katta 0 dan. Demak, mana shu sohada funksiya grafigining birorta ham nuqtasi bo'lmasligi kerak. Demak, boshqacha qilib aytganda, bunga teskari tengsizlik, ya'ni kichik yoki teng 0. Kichik 0 yoki teng 0. Mana shu sohada funksiyaning grafigi mana shu sohada bo'lish kerak. Shu sohada bo'lgandagina bu tengsizlikning yechimi bo'lmaydi. Bu funksiyaning grafigi parabola. Qachon mana shu sohada bo'ladi? Grafik bu sohada bo'lishi uchun parabola x o'qiga o'rinib mana bunday ko'rinishda bo'lishi kerak. Parabola shohlari pastga qaragan
Yoki mana bu ko'rinishda bo'lish kerak. Va qachon bu ko'rinishga ega bo'ladi? Bunday bo'lishi uchun birinchi navbatda a 0 dan kichik bo'lish kerak. Ya'ni y barobar ax kvadrat plus bx plus c funksiyaning grafigi mana bu ko'rinishlarda bo'lishi uchun a 0 dan kichik bo'lish kerak. Ikkinchisi, mana bu holda diskriminant 0 ga teng bo'lish kerak. Bu hol uchun diskriminant 0 dan kichik bo'lish kerak. Ya'ni x o'qi bilan umumiy nuqtaga ega emas. Diskriminant 0 dan kichik bo'lish kerak. Xo'p, endi mana shuni mana bu ifoda uchun qo'llaymiz, funksiya uchun qo'llaymiz. Demak, a 0 dan kichik bo'lish kerak. Bu degani k plus 1 0 dan kichik bo'lish kerak degani diskriminant 0 dan kichik bo'lish kerak yoki 0 ga teng bo'lish kerak. Buni diskriminantini topamiz. K plus 1 ning kvadrati minus 4 ko'paytiruv k plus 1 ko'paytiruv k minus 1 kichik yoki teng 0 bo'lish kerak. Shunday qilib biz quyidagi tengsizliklar sistemasiga keldik. Endi uni yechamiz. Yechish qoldi. Va birinchisini osongina yechishimiz mumkin. K kichik minus 1. Va endi ikkinchisini yechamiz. Ko'paytiruvchilarga ajratamiz. K plus 1 ni qavsdan tashqariga chiqaraylik. U holda K plus 1 minus. Xo'p, bu yerda bittasi minus bo'lishi kerak. K minus 1. Mana bu bittasi minusdan. K minus 1. K plus 1 chiqib ketdi 4K. Minus plus 4. Kichik yoki teng 0. Xo'p, endi grafikdan foydalandik biz. Tengsizlikni soddalashtiramiz. K plus 1 minus 3K 5. Demak 5 minus 3K kichik yoki teng 0. Buni oraliqlar usulidan foydalanib yechamiz. Agar buni 0 ga tenglasak minus 1 hosil bo'ladi. Minus 1. Buni 0 ga tenglasak K 5 taqsim 3 ga teng bo'ladi. Shunday qilib sonlar o'qib 3 ta oraliqqa ajraldi. 1, 2, 3. Endi bu oraliqlarni ishoralarini topamiz. Mana bu oraliqdan boshlaylik. Buning uchun k ning o'rniga bu oraliqdan birorta son qo'yamiz. Masalan k teng. Masalan 3. 3 qo'ysak, 3 qo'shuv 1, 4. Bu yerga 3 ni qo'ysak 9. Bu yerda manfiy son hosil bo'ladi. Musbat ko'paytiruv manfiy, manfiy bo'ladi. Endi bu oraliqdan k teng 0 ni qo'yaylik. 0 ni qo'ysak 1, bu yerda 5. Natija musbat. Xo'p, endi k mana bu oraliqdan olingan son bo'lsin. Ixtiyoriy son, masalan minus 5. Minus 5 ni qo'ysak manfiy son, minus 5 ni qo'ysak 15 musbat son. Demak, ko'paytmasin, manfiy bo'ladi. Shunday qilib sonlar o'qini 3 taga ajratdik va ularning ishoralarini topib chiqdik. Kichik yoki teng 0. Bu degani minusli oraliqni oraliqlar yechim bo'ladi degani. Mana bu oraliq va mana bu oraliq. Xo'p, shunday qilib biz ikkinchi tengsizlikni yechdik. Endi birinchi tengsizlikni yechimini ifodalaymiz. Minus 1, mana minus 1. Minus 1 ni to'g'risida bo'ladi. Minus 1 dan kichik. Mana bu tomon. Endi har ikkalasida bo'yalgan sohani olamiz. Minus cheksizdan minus 1 gacha. Demak, shunday qilib ikkinchi holda mana bu yechimni hosil qildik. Demak, tengsizlik yechimga ega bo'lmasligi uchun k mana bu oraliqqa tegishli bo'lishi kerak. Endi ikkala holda topilgan yechimlarni birlashtiramiz. Mana bu holda minus 1 ni olgan edik. Demak, bunga birlashtiramiz minus 1 ni. Bu ham teng. Sodda qilib minus cheksizdan minus 1 gacha deb mana 1 ni minus 1 ni ham qo'shib yozishimiz mumkin. Shunday qilib javob tengsizlik mana bu tengsizlik yechimga ega bo'lmaydi agar a mana bu oraliqqa tegishli bo'lsa.